Qora kaptarlarni ham bir съёмка qilaylik dedik. Qorani ajoyib, oxirgi paytda reytingi tushib qoldi. Zo'rini reytingi tushmaydi-yu. Anaqa go'zallar, ana tumshuq, toza tumshuq, par toza, jiyaylar toza. Ana qoralar. Qoralar hali ham bor. Mana paypaqlari ham katta. Juvon ana. 1,5 yashar bo'lmadi bu, Oybek. O'tgan yilgi juvonalar bular. Mana. Go'zal. Yerda yurug'i ham chiroyli, katta, mana. Go'zal katta. Mana nar. Kallasini ham yaqin formatda ko'rsatamiz. Endi bizda oshkora bo'ladi. Реально bo'ladi. Bizda ko'rsatilayotgan kaptarlar kalla tumshug'ini yaqin formatdan ko'rsatamiz. Borini maqtamaymiz, ochiqchasiga ko'rsatamiz. Mana kaptar kallasi. Jiyak toza, tumshuq toza. Mana. Mana katta. Go'zal, a? Bu hali juvona. Hali bu juvona 3 yashar bo'lganda rosmoni ko'zga ko'rinadi. Tumshuqlari yana ham kaltalashib, parlar yana ham tozalanadi. Tumshuqlar kaltalashib, burunlar kattalashib, jiyaklar tozalashadi yana ham. Kaptar rosmonni ko'rsatadi. Panjilari ham toza katta. Panji toza, paypaq katta. Mana. Go'zal. Bu mana bu sinisi bo'ladi. Sinisi. Yonidagi sinus. Yonidagi sinus. Endi mana bu qoraga juplangan bu yonidagi sinusi. Mana bu qorani ham ko'zlari, kallalari o'ta chiroyli. Mana. Tumshuq toza. Bular o'zining videoga ushlamagan ketdi. Mana, mana mola. Molani ham chotlari ham keyin hamma yog'i chiroyli mana. Zot. Aka singil. Mana, paypag'iga ham e'tibor berib qo'yamiz. Paypag'i ham katta. Go'zal.